Hammaga assalomu alaykum. Bugun ADXP dasturidan выход dan o'tishni ko'rib chiqamiz. 500 dollardan 1000 dollargacha bonus olishni ham ko'ramiz. Kirganimizdan so'ng mana kirish, bu eski akkauntingizni tiklash, ro'yxatdan o'tish, bu yangi akkaunt ochish. To'rtta bosqich orqali o'tsak bo'ladi. Bir boshidan telefon raqam orqali, email va ijtimoiy tarmoqlar orqali. Ijtimoiy tarmoqlar orqali hozir ko'ramiz. Apple ID, VK, XO, Twitter, Google, Yandex. Qaysi biri bo'lsa, o'tib ketsak bo'ladi. Telegram orqali ham o'tsak bo'ladi. Bizlar bir boshidan o'tamiz. Mana chaqmoqchani rasmi turibdi. И mamlakat degan joyiga siz hozir qayerdasiz? Misol, Qozog'istonda или Ozarbayjon или boshqa joyda. Ну, Rossiyada bo'lsangiz, tepada Rossiyani qo'yib qo'yasiz. И mana bu valyutalarda bu 1xBet ichida qaysi valyutada o'ynashingiz. Rubl bor, yevro bor, ну, keyin киргизский boyagi bor, so'mlar bor. Rubl ham bor, tepadan yozsangiz chiqaradi. И promokod degan joyiga MT 701 yozamiz. И bu yerdan bonuslar ko'rsak bo'ladi. Sport o'yinlari uchun 50 million so'm bonus birinchi depozit uchun beradi. A kazino va games o'yinlari uchun 210 million bonus и, ну, ha, bonus и плюс 150 ta bepul spin. Ну, kim qaysi biriga ko'proq stavka qilsa, ну, o'shani qo'yadi. Bizlar kazino va games o'yinlarini ko'p o'ynaymiz. Ro'yxatdan o'tish. Ну, mototsikl, avtobus. Ну, mana shunday, ну, texnik nosozliklar bo'lishi mumkin. Birdan ochib ketmaydi. Ну, avtobus bo'lsa, avtobusni belgilasangiz, и birdan bo'ldi, ochib bo'lmaydi deb chiqib ketish shart emas. Tanlayversak, o'zi ochib beradi. O'zini xatoliklari borda. Ye, billat, avtobus ekan. Svetofor. Svetofor. Ну, mana o'zi akkaunt ochildi, mana nechtadir boyagidan keyin chiqib ketish shart emas. Buni ochilgandan keyin buni bitta skrinshot qilamiz. Erta чтобы akkauntdan chiqib qo'ysak, mana bu login degan narsasi bizga kerak bo'ladi. Keyingi mana keyin ochilgandan so'ng pastdan menyu bo'limiga o'tamiz. Mana to'rtta kubik Rubikmi, biladi. Keyin mana tepada настройка bo'limi bor, undovcha bilan. O'shani ustiga bosamiz. Mana bu yerda.